Biz nima qilaylik? Ketakmi, uyga nima qilishimiz kerak? Shuni tushuntiring. Uyga ketib uyda qilsak ham bo'ladimi? Bo'ladi, lekin massaj qila olmaysiz. To'g'ri. Endi bu yerda agar hech bo'lmasa kvartira bo'lsa ham, mehmonxona bo'lsa ham, bor joylashtirish kerak-da. Opam qatnab turib massaj olsin bitta. Bir ishlatib olsin, hamma joyda ko'rsin nima bo'lishini. Tanishi bo'shab, yengil ishda bo'shab qoladi. Ana unga bu yoqqa issiq qo'ysin, grilga qo'yib yozib qo'ydim, men issiq qo'yasiz deb yozib qo'ydim mana shuga. Issiq grilga qo'ying 3 mahal 30 minutdan deb. Bu uyga borgandami, hozirgi kunda? Hozirdan boshlash kerak. Ana shunda 6-chilik qilsa shunda o'tlab bo'shaydi, yuradi keyin. Yurgandan keyin opamning kallalar ochilib boshlaydi keyin sekin-sekin. Ana undan keyin qizlar qolgan massaj qiladi. Ana shunday qilish kerak. Keyin unda ovqatni, nonni, xamirni yemay turish kerak. Non qancha yeymiz, jigar shuncha tez ochiladi. Qancha jigar tez ochilsa, opaning keyin zo'bi ketishi mumkin. Значит, ayollar uchun ayol massajchi bor, erkaklar uchun erkaklar. YouTube'da eshitib qo'ydik, biz YouTube'da ko'ryapmiz-da, massaj deganingizda shuni aytib qo'ysangiz, shu yaxshiroq. Mana men YouTube'da bor, menda yozilyapti. Значит, ayollarga ayollar, erkaklarga yotoqxona sal nima ekan, lekin Termiz ahliga restoran, gostinsachilarga katta foyda keltiryapsiz. Mana butun O'rta Osiyodan kelib gostintsada yotyapti. Joyce Kamaka haqiqatdan Kamaka shu tomoni. Bunaqada, masalan, har bitta mijozda masalan ayollar erkak kishi qilish jo'na noqulay. To'ppa-to'g'ri. Noqulay. Men ham masalan xolamay turdim. Yaxshi shuni bilib eshitib, endi bu bemalol ayta oladi, gapini ayta oladi. Bunaqa, bu bunaqa, bunday bo'lyapti. Keyin bu doktorlar shu joyni ushlab beradi. Masalan, qayerda ayollar ushlaydigan joylar bor, erkaklar ushlab oladi, keyin ular to'g'rilaydi. Oldindan maqsad shu bo'lgan, men shu ayolni erkak alohida qilaman, erkakni alohida qilaman deb. Mana shu narsani qilganmiz. Endi hech muammo bo'lmaydi. Faqatgina biz 10-12 gacha qolib ketib qolyapmiz, massajlarimiz odam ko'payib ketgan. Endi yana qilsak, qilaversa keyindan oladi, endi to'g'rilaymiz.